Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Mana bugun biz Eshbek Sattar mol bozorida съёмка qilib keldik. Aka ukalar, qo'ldan kelgancha съёмка qilamiz. Mana Greenford kiribdi ikkita. Yaxshi semirgan. Mana kattasini 36 ming somon deyapti. Yana подписчик aziz, The Greenford dromadagi калонш 36 000, иниш 34 000 гуфтеста. Навора сар кардем. Якта якта лайкҳоро бизанед, комментария хуб нависед. Иншоллоҳ, видеои нағз мекунем. Имрӯз бозорда мол бисёр даромадаги, нарх навоям хеле поён рафтаги. Бухоро бин, шу фарбишидаги. Оз агар соҳибиш хоб буга, номероша мемонем, занг мезанед, мақсад харидор боша. Оз нав даромад. Qo'rqmoqmi shundan keyin aytaman, aka, jo'ray dedim ey. Yana semiratdan. Подписчик азиз, номери ватсапша мемонем: 916 569 95 36. Агар харидор боша, занг бизанед. Nechi pul ekan, bilay? Агар бозорда савдо нашава, мақсад ватсап номерайда российский +7 қати мезанед ами. Ина бародаро, ҳар видеоро сар кардем, то охирша тамошо кунед. Килобаркашам мешидай 58 бо муомила дошта. 58dan kiloga deyapti, yana muomalasi bor deyapti. Ha, hurmatli obunachilar, kunjor olaman degan aka ukalar bo'lsa, mashina nomeri mana. Доставка bepul. Доставка bepul. Eshbek Sattar qayergadir доставка bepul. Eshbek 5 kanalgacha город zonaga qon. Garoti 5 kanalgadir bepul deyapti. Narxini 4,5 deyapti. Xo'p, telefon nomerini aytamiz hozir. 918 918 67 67 38 81. 38 81. Mana shu nomerga telefon qilasizlar, доставка si ichida deyapti. 4,5 dan. Necha xalta olasan sen? Qancha kerak bo'lsa olib borasizlar? Ha, qancha? Qancha kerak bo'lsa olib boramiz deyapti. Chanqa darkor bo'sha, доставка ш bepul buday. 4,5 то дурни garotira. Занг бизанед номерора. Necada 4 somoni 60 dirham buday. Kunjara. Necada ham 4,5 buday. Kunjara. Ne kunjara bo'sha 4.80 buday. 4.80 deyapti. Mana hurmatli obunachilar, bergan bir ho'kiz kiribdi, kattarak. Xo'p, narxini 25 ming somon deyapti. Bozor ta 20 gacha qilyapti. 18 19 20 ming somongacha qilyapti. Ne Buxoro 25 000 test soyibish. To 20 000 bozor narx berishdi. 18 kadaga, 19 kadaga to 20 000 narx berishdi. Qaynas. Mana подписчик aziz, dayjam ya buqay naqs kalon dromadagi isha 28 000 somon test so'yish. 5 sen qiling. 28 ming somon. Ulam darman katta. Bozor chanka desa. Narx naqa? Mana pushti buqa. Bozor narx naqa deyapti. Mana Rustam bo'laning ho'kizlari. 3 ta ho'kiz olib kirgan, mana katta-katta baquvvat ho'kizlardan. Hammasi 23 danmi? 23 ming somondan deyapti hammasi mana. Ho'kizga baho beringizlar, mana o'zi. Ho'kizning ham dodasini olib kelgan mana. Muomalasi bor ha? Muomalasi bor. 20 000 somonlik bittasi. Bu muomala doshda. Öyle kisala yo'q. Sala buday o'li. Yosh. Kisala shu. Mana 2 yashar bo'lgan yo'q deyapti. Ha, Faqat yaxshi ho'kizlar ekan. Bozor narx qilyapti yo'qmi? Shuni ham 60 ming so'rab turibdi, 20 ming. 20 mingdan, ha? 20 000 somoni. Har sesha 60 000 deb просились. Hamma narx. Har sesha ey narx. Боз ай пешшам у парашам съёмка мекунам. Ина якум шай, дуюм, сеюм шай. Ина дар инҷа як буқаи дига. Ина буқа. Mana suratga ketyapti. Xo'p, pachka aziz, hozir bu parasha съёмка qildim, ay parash tomosha qiling, bu qara. Qay narx. Нархша 30 000 destak, номероша мемонем, занг бизанед. Чандай номерото? 800 47 45. Занг бизанед, ина буқаи нарх. Mana bu. Muomala dora, ha? Muomala dora. Muomala dora. Mana obunachilar 18 ming somon narx qilyapti. Buni Azbek bo'lasi narx qilyapti, hali bermay turibdi. Bermay turibdi, ha? Nechiga berasiz? 21 ming deb. 21 ming somon deyapti egasi. Muomalasi bor. 21 000 somon muomala dora. 6 bir joyda ham savdo bo'lyapti. 18 ming qilyapsan? 18 000 somon kazaysiz. Ha. Bunisichi? Ha, bunisi nechi pul? 23 dan. 23 dan. 23 dan, bu uchovi 21 dan. 1 2 3 ha? Mana 1 2 3 21 dan deyapti, yana muomalasi bor. Bular uchovi 23 dan. Mana ho'kizning ham juda yaxshi ho'kizlar. Ho'kizning yaxshi ho'kiz bo'lsa telefonda cho'tka o'zini jo'g'atmaydi. Agar bunday bir bo'lmaydigan ho'kiz bo'lsa, bu o'zi ma'lum bo'ladi. Telefonda ham mana hozir telefonda ham o'zi ho'kizlar shunday ham ko'rib tursiz. Yaxshi ho'kiz. Agar bir yaxshi ho'kiz bo'lmasa, bunday telefonda ham chiqmaydi. Dastavkasi bor. Dastavkasi ham bormi? Ha. Nomerni ham ayting-da birdan. Nomer qo'ysa keyin qizlar. Qayerda? Qayerdan topasiz dastavkasi bor deysiz? Chansi budaysizlar? 20 000. 20 ming somon. Muomala dora? Bozor chanqa deysiz? Nechta berdingiz? 18 000. Bu qay narxda? Faqat ay qafosh гирифтестем-да maqsad. U para guzashdan darkor. Ay qafosh ham ma'lum. Ne bu qarab съёмка qildim, hozir birovarda. Mana bu yerda ham yaxshi ho'kiz bor ekan. 18 ming somon deyapti. 18 000 somon. Bozor nechi qilyapti? 15,5. 15 kechirasiz. 15,5 bozor narxidagi. 15,5 bozor narxi. Mana bu qizchani 15 ming somon deyapti egasi. 15 000 somon. Bozor narx qilyapti? Bozor. Bozor nechi so'rayapti? Bildingmi? 15. Senzda chankadagi bozor. To senzdaning markazida. Ha? Ina. Arzon bitasiz. Ne bu qara 20 000 bitasi, bu muomala dora. Non mona bor. Bozor chanka. 16 ning. 16 ning bozor narxi. Qay narx? Qad roz ina, endi roz. Kilo sham bu uni Kilo chan kilo biromo? 320 kilo. 320 kilo biromoda ina. Qayqid buding boy. Kilo barkash chanda, kilo barkash chanda. Har xilga desa 55, 56, 53. Oxirish. Madan 57 bemetmuşam. Ina gap. Ya az vurma şurada foydaş. 57 dan. Naqs. Mana hurmatli obunachilar, arzon o'tkizlar kiribdi mana 12 mingdan deyapti aytilish. Yosh o'tkizchalar bor. Uchoyammi? Ha, ucho. Ucho. Yosh o'tkiz. Mana. Olasiz, jemlaysiz buni faqat. Oyamay jemni berasiz. Muomalasi bor. Bozor narxi qani va? Bozor nechi qilyaptilar? Bozor 10,5dan 11dan 10,800 so'rab yotibdi. 10,5, 11, 10,8 bozor so'rayapti. Ikkovi bir joydami? Ha, egasi. Ikkovi 28 mi? Ha, 28. Bistash hazar hardish. Bunaqa Yak joy. Nechi so'rayapti? 25. Ha, va akam. 25 so'rayapti. Bermayapti. Ha, sizlar ham ko'ringlar. Yosh ho'kizlar oldi. Jemga tayyor bo'lib turibdi-da. Jemlashga. Arriq ekanda. Shuda jemlaysiz buni, semirtasiz. Arriq uchun men shuni yekoni 25 so'rayapman. Yomon so'ramadim. Biz 5000 hardisha presidentdan. Yaxshi narx. Egasini ko'rsatchi-da. Egasini oldim. Mana betidan, betidan. Oldim. Oldim. Betidan. Gap yo'q. Ha. Buqacha yosh bisyor ham. Agalar. Чанд пул тағои? Nechi pul? 10,000, 9,500 10,000 гуфтаисти, 9,500 пурсидаисти. Qacha yosha? Чанday? Чанday? 9,500. Muomala дора. Nechi pul ekan aka? Nechi pul deyapsiz? 9,500 ham. Qashta yaxshi keladi. Necha g'unajina yosh olmadi. G'unajina yosh chandi? Chansin bu? 67. 67 ha? 67. 6700. Yo chandi bo'sha? Yo chandi? Ey, ani съёмка ке, biznesmeni kirika. Chandi? Ey, bola xidishlar Shashinimi ha? G'unajina. 67 shashinimi. Yam g'unajina. Yakta shashinimi. Inevi hashtini? Hashtini. Digarosh shashinimi. G'unajina yoshi. Maqsad bisyor ayda yosh. Parada emasdi. Dayijam kamtar kalontarosh hasta g'unajina kalontar. Tag'oy chiqil. Chandiyan? Ha? 9000? 9000 somoni muomala dora. Ina. Seta ya? Se g'unajina. Bozor chand qadam bu? 8000. Gaggovi Bisalador Panjim Bisalash 32,000 somon testay. 32,000 somon deyapti 5-bolasi. G'unajinma bolasi? Qacha? Qacha bu? Bisalash bu qacha? Necha litr suti bor? 15 litr. Garantiya? Garantiya. Ikkinchi kanalni bor ekan. Yana asp ham dromadagi. 30,000 somon mega asp. Chand sola shidagi? Ne, chand sola shidagi? Seni solishan? Hozir to'yman-ku. Ha? Mayda yosh ayib 100 bola. 3 sola. 3 sola. Ayib. Ha? Chish tayyor bo'ladimi? 8 sola shidagi, ha? List tayyor. Astaram bo'shi pishmon yo'q. Mayli, yo'q, ishlamaydi. Tamom, tamom, on. E tag'o, sen solish qanday? Ha, 500? 500 shudaga ya? Dayjam yakta asib turamodaga. Ya iki boş ha, tag'a. Suvar bola şaman suvar ne? Aka. Bitta asib turamodaga. 25 000 somon deyotgan ekan bunisini. 25 000 somon uftesda buday. Asbi Xurshiday mega o'z sahibish nest. Zafar TV ham omodaga yana bozorda. Syomka kadesi Zafar TV. 500. Mana takara 3.5 000 miga. Takara. Muomala doshta. Mana ik takara 24 kada istay bozor. Kal buday. Afg'on istay. Chalishadi. Chalisha. Sat ham chang gufti to. 27 degan Ey aka. Yo bari 24. Arzon ya 24. Sal arzon. Ustav bo'shamidi ya? Yo'q. Keyin deydi. 3300 so'm taka. 3300 deyapti. E, bozor nechi qilyapti bozor? So'rama bozor? Nechiga so'radi? 27, 28. 27 28 ga so'rayapti bozor. Se qo'chqor savdo ishidagina. 2900 so'm. Yesetash savdo ishi. Qo'chqor. 2900 dan savdo. Mana bular internetga chiqaman deydi mana. Taniganlar bo'lsa yozib qo'yadi. Qadam savdo shit. Hamma. Chandi. تو دهن چی کو چه 2200. Xariding. 2200 so'm. Savdo ishidagi qo'chqor. Chantash? 10 ta savdo ishida. 10 ta savdo. 2200 dan savdo. Irg'achi emas. Hamma moda biz buday. Yakta sarka buday. Nechidan dedingiz? 2000. 2000 somoni. Muomalasi bor ha? Muomala do'stlar. Ya galay. Sog'liq bo'lar ha? 3600 dan deyapti. 3600 so'm muomala do'ra. Hammasi irg'achi bo'ldi. Bo'z qo'ylar deyapti. Big'iz bu Necha 4ta qichqir savdoshidagi xaridagi 2700 so'm. 2700 dan oldi. Qo'chqor qo'y. Yaxshi semirgan ekan. Jini olimni semizgan. Bloger nima qilyapti? Zo'r bo'lib ketadi. Nechiga berdim axiri?